Hazreti Aisha, Abdori Sayyid Sulayman Nadvi, Hindistonlik. Türkçeden tercüme qilguvchi To'xtaji Tilla. Bu kitap İstanbul Timas nashriyotida 2004-yili 4-oyda nashr qilingan 2-bosmasidan tarjima qilindi. Tarjimondan tarix nurg'un mashhur ayollarning hayot qissalarini yezib chiqdi. Barliq islom olimlarining Hazrati Xadija, Hazrati Fatima ve Hazreti Aishalarning bütün ayollardan fazilatli ekanligi haqidagi fikri birdek. Olimlarning ko'pchiligi avval Hazreti Fatimani, keyin Hazreti Xadijani, oxirida Hazreti Aishani tilga oladi. Lekin maqsad dinga xizmat qilish ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin talimatını insanlığa yetkizüş bolsa, hiç kim Hazreti Aişe'ye yetmeydi. Avazlık kitap Abdi Tali